Assalomu alaykum. Turfa olam bugun sizga eng iflos olimpiada haqida ma'lumot beradi. Olimpiada deganda biz jahonning qariyb barcha mamlakatlarining eng kuchli sportchilarini musobaqada bellashishini tushunamiz. Ammo Germaniyada shunday olimpiada borki, uni nomini o'zi qandayligini tasavvur etishimizga imkon yaratadi. Diqqat qiling, botqoqlikdagi olimpiada. Nomi g'alati, biroq uning o'zi nomidan ham o'zgachadir. Mazkur olimpiada 2004-yildan buyon faqat Germaniyada o'tkaziladi. Unda sport turlaridan endi menimcha ularni sport turi deb bo'lmaydi. Futbol, voleybol, velopoyga va shunga o'xshash bir qancha o'yinlarda yig'ilgan sportchilar bellashadilar. Hamma bellashuvlar faqat loyda o'tkazilib, olimpiadaning eng qiziq tomoni ham aynan shundadir. Ushbu olimpiadani ko'pchilik ommaviy axborot vositalari yer yuzidagi eng iflos olimpiada deya nomlashadi. Qatnashchilar har bir bellashuvdan keyin kamida 1 soat ommaviy tarzda cho'milishadi. Bu esa ularni keyingi turda yengilroq harakat qilish uchun foydadan xoli bo'lmaydi. Siz ko'rayotganlar xuddi o'sha olimpiadadan olingan rasmlardir. Har yili kamida 14 ta qatnashchining oyog'i yoki qo'li sinadigan botqoqlikdagi olimpiadada o'tgan yili 17 ta shunday sinishlar kuzatildi. Olimpiada tashabbuskorlari jahonning boshqa mamlakatlaridan ham ishtirokchi qabul qilishga tayyorligini bildirsa ham, Germaniyadan boshqa hech bir mamlakat sportchilari mazkur olimpiadada qatnashishni istashmadi. To'g'ri qiladi. Loy Brownniki undan o'zi foydalangani ma'lum. Uni biror bir qurilishda ishlatganida ayni muddao bo'lardi. We'll be right back.